Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, zang kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda Mirzo-Ulug'bek tumani Chalkovskiyda joylashgan 4 ta yonma-yon kottej. Shundan bitta sotilgan, 3 tasi hozirgi paytda sotuvda. Tayyor holatdagi kottejlar. Shundan bittasini video obzorini qilib beramiz. Ko'cha tarafdan shunaqa fasad ko'rinishiga ega bo'lgan 4 ta kottej qurilgan. Kvadraturasi 280 kvadrat metrni tashkil qiladi. Xonalari soni 6 ta. Bu joyda kirilish eshigi domofon o'rnatilgan. Prixoshka. To'g'rida oshxona, o'ng tarafda zal va bundan tashqari birinchi qavatda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona joylashgan. Zal razmeri 5x4. Imoratga kirganda to'g'rida oshxona. Shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan oshxona tushgan. Devorlarda atachenti. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu yotoqxonani razmeri uzunligiga 4,5 metr va eniga 4 metr. 3ta qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan podvol, 1 va 2 qavat. Endi 2 qavatga ko'tarilamiz. 2 qavatga ko'tarildik. Bu joyda xol joylashgan va xol qismidan balkonga chiqsa bo'ladi. Zalda tepa qismidagi xona spalning uchun mo'ljallangan razmeri zal bilan bir xil. Bu joyda 2 qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. To'rga to'r yarim yotoqxona bola uchun ajratilgan. Va bu joyda 5x4 razmerda yana bitta yotoqxona bor, ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Va bu yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor. 2 qavatda 2 sanuzel bo'ladi, bittasi umumiy yuvinish xonasi va ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida yana alohida va shunaqa sanuzel joylashgan. Otorali yotoqxonasiga kirib kelishdi. O'ng tarafda garderob uchun joy ajratilgan. Endi imoratda podvol qismiga tushamiz. Podvol qismiga tushdik. Butunlay podvol qilingan va bir nechta xonalarga bo'lingan. O'rasida palatsaning o'ynaroq tushgan, havo aylanishi yaxshi. Namashka kinetator uchun mo'ljallasa bo'ladi bu joyini. Va podvol qismiga tushganimizda o'ng tarafda yana bitta xona bor. Mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan xona. Konservatsiyalarni saqlash uchun xolodniy komnata. Va bu joyda kotelni joylashgan. Dvukonturniy kotel bu joyda 100 litrli bo'lib o'rnatilgan. Butun uy bo'ylab tepli pollari tashalgan, zinalarning tagida podsvetkalari bor. Ko'rsatgan obyektimiz Mirzo-Ulug'bek tumani Chalkovskiyda joylashgan 280 kvadrat metrli kottej. Xonalarning soni 6 ta, sanuzel 3 ta bo'ldi. Bu kottejlar narxini opisiyaga yozib qo'yaman. Bu joyga qiziqarganlar 99856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.